Zamonaviy jihozlangan zalda karatening Kyokushinkai yo'nalishi bo'yicha viloyat ochiq chempionati o'tkazildi. Unda mezbonlar bilan birga Namangan va Farg'ona viloyatlaridan ham vakillar o'zaro tatamida jang olib borishdi. Mustaqillikning 30 yilligi munosabati bilan sportning Kyokushinkai karate bo'yicha kattalar, o'smirlar va qizlar o'rtasida viloyat ochiq chempionati bo'lib o'tmoqda. Bu viloyat ochiq chempionatimizga nafaqat Andijon viloyat sportchilari, balki Namangan hamda Farg'ona viloyatining qara sportchilari qatnashmoqda. Maqsadimiz respublika oldi musobaqalardan tajribali sportchilarni aniqlab olish, murabbiylar malakasini oshirish, sportchilar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish. Pandemiya sharoitida sport bilan shug'ullanish inson immun tizimi mustahkamligini oshiradi. Shunday bo'lsa-da, Kyokushinkai karate bo'yicha musobaqaning tashkilotchilari karantin qoidalari asosida bahslarni tashkil etishdi. Tatamidagi o'zaro janglarda 117 nafar o'smir o'g'il-qizlar va kattalarning ishtirok etganligi g'oliblik uchun bahslarning bir-biridan keskin sport kurashlariga boyligini ham ta'minladi. Musobaqa yakuniga ko'ra, umumjamoa hisobida Andijon viloyati Sharq yakka kurashi sporti ustalari ko'proq medallarga egalik qilishib, umumjamoa hisobida birinchi o'rinni egallashdi.